Jizzax viloyatida yoshlar tarbiyasi, ularning harbiy vatanparvarlik ruhini mustahkamlash hamda kelajakda yutuq va mas'uliyatli kadrlar sifatida shakllanishiga ko'maklashish maqsadida Milliy gvardiya Jizzax viloyati bo'yicha boshqarmasi tomonidan ochiq eshiklar kuni tadbiri tashkil etildi. Mazkur tadbirda Jasorat sinfi o'quvchilari, Jizzax davlat pedagogika universiteti talabalari, O'zbekiston Milliy universiteti Jizzax filiali hamda Qozon federal universiteti talaba yoshlari faol ishtirok etdilar. Bu esa yoshlar o'rtasida harbiy soha va vatanparvarlik g'oyalariga bo'lgan qiziqish ortib borayotganini yana bir bor tasdiqlaydi. Tadbirda dastlab Milliy gvardiya tizimida amalga oshirilayotgan tub islohotlar, harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan zamonaviy infratuzilma, xizmat sharoitlari hamda ijtimoiy himoya mexanizmlari haqida batafsil ma'lumot berildi. Shuningdek, zamonaviy harbiy texnika va maxsus vositalar ko'rgazmasi tashkil etilib, ularning imkoniyatlari va qo'llanilish jarayonlari haqida tushuntirishlar berildi. Bu jarayon yoshlar uchun nazariy bilim bilan birga amaliy tasavvur hosil qilishda muhim ahamiyat kasb etdi. Amaliy mashg'ulotlar qismida harbiy xizmatchilar tomonidan ko'rgazmali chiqishlar namoyish etildi. Jumladan kamondan otish, ot ustida harakatlanish bo'yicha yoshlar uchun mahorat darslari tashkil etildi. Bu esa yoshlarning jasorat, matonat, epchillik kabi sifatlarini rivojlantirishga undashi bilan ahamiyatlidir. Biz Milliy gvardiya xodimlariga qiziqqanimiz va ularning ishlariga, faoliyatlariga anchalik qiziqish bildirganimiz uchun bizlarni bu yoqqa taklif qilishdi. Bugungi kundan taassurotlarimiz juda ham ko'p. Bugun bizlar uchun Milliy gvardiya xodimlari arqon tortishlar, quroldan qanday foydalanish, tez yordam vaqtida qanday birinchi yordamni ko'rsatish, hamma narsani o'rgatishdi. Biz Milliy gvardiya xodimlarining ishlariga va faoliyatlariga juda ham qiziqamiz. Kelajakda Milliy gvardiya xodimi bo'lish, ularga o'xshashni va ular bilan bir butun bo'lishga harakat qilamiz. Tadbirning keyingi bosqichida boshqarma faollar zalida biz giyohvandlikka qarshimiz mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Unda soha mutaxassislari tomonidan giyohvandlikning salbiy oqibatlari, yoshlar hayotida ko'rsatadigan zararli ta'siri hamda undan himoyalanish yo'llari haqida batafsil tushuntirildi. Bu suhbat yoshlar ongida sog'lom turmush tarzini shakllantirish, zararli illatlarga nisbatan murosasiz munosabatni kuchaytirishda muhim omil bo'lib xizmat qildi. Shundan so'ng boshqarma boshlig'i tomonidan rahbar va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Uchrashuv davomida Husniddin Shermatov tomonidan yoshlarning kelajakdagi maqsadlari, kasb tanlovi, vatanga sadoqat bilan xizmat qilish masalalari yuzasidan muhim tavsiyalar berildi. U o'z nutqida bugungi yoshlar ertangi kun egasi ekanini alohida ta'kidlab, ulardan intizomli, bilimli va fidoyi bo'lishni talab etilishini qayd etdi. Mazkur ochiq eshiklar kuni tadbiri yoshlar uchun nafaqat tanishuv va ko'rgazma, balki tarbiyaviy amaliy maktab vazifasini o'tadi. Tadbir orqali yoshlar harbiy xizmat mohiyatini chuqurroq anglab, vatanga sadoqat, mas'uliyat va fidoyilik kabi muhim qadriyatlarni o'zida shakllantirish imkoniyatiga ega bo'ldilar.